Xonim, yeysizmi? Yo'q, rahmat. Unda kuzatib qo'yaman. A xonimingiz-chi? Kim ham tegardi? Xonim baribir sovib qolgan. Ketasizmi, yo'qmi? Ha, ketaman. Ha, manda проездной bor. Xohlasangiz, berib turishim mumkin. A manda mashina. Ha? Boy ekansiz de. Yaxshi. Nimani o'ylasam, shuni gapiraman. Nima, boylarni yomon ko'rasizmi? Boy qizlar bilan gaplashish qiyin. Odam ha deb osmonga qaraversa, bo'yni og'rib qoladi, to'g'rimi? Siz ham shu osmondagi gap-da. Mayli, men bor xonim sotay. Rustam, xonimingiz shirinmi? Oyim xonimlarni yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Shu yerdaysizmi? Yo'q, uyda. Ah, Olmayman. Odam puldan tug'ilmagani to'g'rimi?